Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bir obyektimiz tugayday qoldi. Bir ko'rib baho. Mana bu шпаклёвка rang bo'lgan. Pollari laminat bo'ldi. Mana bu laminat ishlari davom etmoqda. Bo'ldi, ishlayapti. Mana xonamiz. Mana bu yoqda брусчатка ishlarimiz ham bo'lib yotibdi. Mana брусчатка ishlari. Mana Asadbek, Asadboy deydi. Asadboy, qo'lini ko'tarib qo'y. Mana akamiz Rossiyada, Rossiyani gullatgan ustalardan bittasi.